Issiqxonada qish kunlari ekkanimizda, ya'ni oktyabr, noyabr, dekabr oylari pomidor, bodring ekkanimizda, ildizdan albatta suvni temperaturasi 20-25 gradus issiqlikda bo'lishi kerak. Undan pastida bo'lmaydi, ildiz shamollaydi, stressga tushadi, bir xilla 10 gradus ham suv beradi. Hop, suvni qanaqa qilib isitamiz? Eng optimalli, chiroyli yo'llardan bittasi katta gektarlarni nazarda tutganman, mana bunaqa qilib ko'ryapsizlarmi? İçilerini ko'rsataman mana. İçidan turbo o'tgan. Mana shunaqa yama qilingan, ikkita qilingan. Mana mana shu suv isitib, keyin teplitsaga kapilni orqali haydaladi. Uni ustilari kechqurun mana mana bu dugalni yopib qo'yiladi suv sovib qolmasligi uchun. Bu yerda biz suvni temperaturasini 25 gradus qilib beramiz. Paşa şu 6 yarım 6 bilan 6 yarımların atrofida bo'ladi. Hamilaga rahmat. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.